Salom hammaga do'stlar. Bugungi video roligimiz do'stlar Sevimli Play programmasidan qanday ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz do'stlar. 2 minut vaqtingizlar ketadi do'stlar. Sevimli Play programmasidan qanday ro'yxatga o'tishni o'rgatib qo'yaman do'stlar. Qani bo'lmasa boshladik. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar, kommentariyalaringizni ayamaysizlar. Boshqalarga ham yetib borishligi uchun do'stlar, qani bo'lmasa ketdik. Qo'llab-quvvatlab olasizlar. Ha, Sevimli Play programmasiga kirib olamiz do'stlar. Mettan şu chapda tushdi tayaqcha bor. Kirish degan joyga kiramiz do'stlar. Ro'yxatdan o'tish degan joyga kiramiz do'stlar. Menda ochilganligi uchun hozir chiqyapti, hozir boshqa. Mobil telefon degan joyiga telefon nomerlarini yozasizlar do'stlar, mana menda yozilgan. Xolasalar elektron pochta yozishlaring ham bo'laradi do'stlar bu yerga. Men telefon nomer yozdim. Pastiga 6 ta parol belgilashimiz kerak do'stlar. Bu yerga telefon nomerimni qo'ydim do'stlar. Yozdim endi do'stlar. Keyingisiga bosiladi. Kirish. Mana do'stlar kirdi. Ochildi. Shunaqa qilib ochsang bo'laveradi do'stlar. Sevimli Play oson bu. Bu narsa. Xohlagan kinolaringni, xohlagan konsertlaringni ko'rsalaring bo'laveradi. Qalbimiz video yoqqan bo'lsa